davlatimiz tomonidan 2023-yilning insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deya e'lon qilinishi mamlakatimizda inson qadri yuqori turishi va ta'lim sifatining eng muhim sohalaridan ekanligidan dalolatdir. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning ta'lim sifatini oshirish yangi O'zbekiston taraqqiyotining yagona to'g'ri yo'li deya ta'kidlagani esa buning yorqin isboti desak mubolag'a bo'lmaydi. Ma'lumki, sifatli ta'limni shakllantirish uchun e'tiborni faqat maktab, kollej yoxud oliy ta'lim muassasalariga qaratish bilan cheklanib qolmasligimiz kerak. Bolalarning dastlabki bilim va ko'nikmalarini olishi atrofni tushunib aynashda avvalo maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyosdir. Bolalarning savodxonligini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlovchi ta'lim muhitini qiziqarli bo'lishi, aqliy rivojlanish uchun mos o'quv materiallari va kitoblarni o'z ichiga olishi kerak. Maktabgacha yoshdagi bolalarda kitob mutolaasi madaniyatini, kitobga mehrini oshirish, ta'lim darajasini yuksaltirish har tomonlama barkamol va muvaffaqiyatli shaxsni shakllantirish bilan bevosita bog'liqdir. Aynan shu vaziyatlar natijasi o'laroq O'zbekistonda bolalar ta'limi va ovqatlanishi uchun McGovern Dole xalqaro oziq-ovqat dasturi doirasida O'zbekistondagi Mehribonlik korpusi maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi huzuridagi Maktabgacha ta'lim agentligi bilan hamkorlikda Surxondaryo viloyatining Jarqo'rg'on, Sho'rchi va Qumqo'rg'on tumanlaridagi 28 ta maqsadli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida kitob burchaklari tashkil etish ishlari olib borildi. Dastur doirasida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida tashkilot tomonidan gilam, yostiqchalar, 2 tadan kitob javonlari hamda 77 turdagi kitoblar taqdim etildi. Funded by the U.S. government, the McGovern Dole program improves school infrastructure and provides school meals, as well as providing reading corners to improve literacy. McGovern Dole, bolalar ta'limi uchun va o'qitanish uchun xalqaro oziq-ovqat dasturi 3 ta yo'nalish bo'yicha faoliyat yuritadi. Bugungi yo'nalishimiz bevosita bolalar savodxonligini oshirish bo'yicha tashkil etilgan kitob burchagi ochilish marosimidir. We also work very closely with preschool teachers in the region who are our partners in our mentorship and teacher training program. Demak, biz bundan tashqari mahalliy maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagog xodimlari bilan hamkorlik qilamiz. Bevosita ular o'sha trening tadbirlarida qatnashib o'z malakalarini oshirishgan. And today we visited 3 preschools where we established 3 reading corners that were donations from McGovern Dole, included 77 books and furniture, shelves and reading materials. Demak, biz bugun kun davomida 3 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga tashrif buyurdik. Ushbu ta'lim tashkilotlarida dasturimiz doirasida kitob burchaklari tashkil etilgan bo'lib, kitob javonlari, gilam, o'tirish uchun yostiqchalar hamda 77 turdagi kitoblar taqdim qilingan. We've loved our visit, especially seeing the preschools in Surxondaryo, and we have had great hosts and many dances and performances. So thank you. Demak, bolajonlarning badiy chiqishi bizlarni, demak, mahalliy hamkorlarning kutib olishi bizlarda ijobiy, yaxshi taassurotlar qoldirdi. Kitob burchagidagi kitoblar va didaktik materiallar o'zbek va dunyo xalqlari va zamonaviy ertaklar hamda bolalarning ilk yoshdan savodxonligini shakllantirish uchun alifbo va matematik misollar, idrok malakalarini rivojlantiruvchi kitoblarni o'z ichiga olgan. Shuningdek, kitob burchagida maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ta'lim tarbiya jarayonini tashkil etish, bolalarning nutq, muloqot va o'qish, yozish malakalarini rivojlantirish hamda ularning erta savodxonligini rivojlantiruvchi usullar bo'yicha pedagoglar uchun uslubiy qo'llanmalar ham mavjud. Shuningdek, kitoblar orasida ota-onalar uchun ham maxsus kitoblar o'rni egallagan. Maktabgacha ta'lim tashkilotida kitob burchagini tashkil etishdan asosiy maqsad tarbiyalanuvchilarning badiiy adabiyoti olami bilan yaqindan tanishtirib borish, xotira va fantaziyalarini rivojlantirish, kitobxonlikka va kitobga mehr uyg'otish uchun qulay shart-sharoit yaratishdan iborat. Kitob burchaklari bolalarga bosma matndan doimiy foydalanishga imkon beradi, chunki ular kitoblarni qulay holatda ko'rishlari va o'qishlari mumkin. Aytish joizki, kitob burchaklari tashabbuskorlik, qat'iy aloqa, tanqidiy fikrlash, ijodkorlik va qiziqish, uzluksiz ta'lim olishga tayyorgarlik kabi 21 asrning ko'nikmalariga rivojlantirishni xizmat qiladi. Men o'ylaymanki, bugun o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotidagi o'quvchilarimiz, tarbiyalanuvchilarimiz, ota-onalar, o'sha tarbiyachilar hammasi xursand. Sabab bolalarimiz kitobga qiziqib, kitobdagi ertaklarda shu opalari tomonidan o'qib berayotganligini eshitib, ular mazza qilishyapti. Mana o'yin kulgu,
hammasi xursandchilik bilan mehmonlarimizni kutib olib, mehmonlarimiz ham albatta bundan xursand bo'lib ketishyapti. Mehribonlik korpusi loyihasini bizning tumanimizda yana ham bar davom qilishlarini, qolaversa boshqa barcha bog'chalarimiz ham mana shunday bir jihozlanishda amaliy yordam ko'rsatganliklari uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'zbekistondagi Mehribonlik korpusi va Maktabgacha ta'lim agentligi bilan hamkorlikda pedagoglar salohiyatini oshirish uchun murabbiylik dasturi bo'yicha davlat ta'lim tashkiloti ma'muriyati bilan hamkorlikni davom ettirishni va bolalar uchun kitobxonlikni targ'ib qilish bo'yicha tanlov hamda tadbirlarni o'tkazishni, yana bir qancha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida hamda shunday kitob burchaklarini tashkil etishni rejalashtirmoqda.